Davom etamiz. Inson uchun hayotda eng katta baxt bu uning o'z uyi, boshpanasiga ega bo'lishidir. Keyingi yillarda kam ta'minlangan va ehtiyojmand oilalar uchun uy-joylar qurish va aholining hayotiy ehtiyojlarini ta'minlash borasidagi islohotlar ham ko'plab uy-joyga muhtoj vatandoshlarimiz hayotiga yangicha mazmun olib kirmoqda. Yangi yil bayrami arafasida Samarqand viloyatining Jomboy va Kattaqo'rg'on tumanlarida ana shunday fuqarolarimiz uchun yangi uylarning kalitlari topshirildi. Yangi yilni yangi uylarda, shinamxonalarda, to'kin dasturxon atrofida qarindosh urug'lar, yoru birodarlar, do'stlar davrasida kutib olishga nima yetsin. Bayram arafasida yangi uylarga ega bo'lgan xonadon sohiblari bugun ana shunday baxtni dildan his etib turishibdi. Jomboy tumanining Uzunovul massivi bugun tom ma'noda bayram og'ushida. Qisqa fursatlarda qurib bitkazilgan har biri 24 xonadondan iborat 2 ta 4 qavatli uy-joylar o'z egalariga topshirildi. Tuman hokimligi keng jamoat vakillari ishtirokida o'tkazilgan tadbirda yurtimizda amalga oshirilayotgan islohotlar, aholining ijtimoiy himoyaga muhtoj qatlamiga berilayotgan e'tibor haqida so'z bordi. Tadbirda yangi uy sohiblariga sertifikatlar va xonadon kalitlari topshirildi. Darvoqa, mazkur uylarda barcha shart-sharoitlar muhayyo etilgan, zamonaviy, yorug' va keng shinam uylar tabiiy gaz, elektr energiyasi, ichimlik suvi bilan ta'minlangan. Bolalar va mehmonlar uchun alohida xonalar ajratilgan. Risoladagidek qilib qurilgan bunday xonadon lardagi qulaylikdan uy sohiblari behad mamnun. Shu uyga muhtoj bo'lganimiz uchun men arza bilan chiqdim. Meni sharoitimni o'rganib, mana uch xonali uy berdi. Bu yerdagi sharoit shunday yaxshi, issiq suvlar, hamma svet, gazlar yaxshi, hamma sharoit yaxshi. Yangi yil biz uchun qo'shaloq bayram bo'ldi. Vazirlar Mahkamasi 285-yilli qarori bilan og'ir ijtimoiy vaziyatga tushib qolgan 6 nafar ayollar ham bugun uy joyiga ega bo'ldi. Komissiya tomonidan, ishchi guruh tomonidan o'rganilganda o'sha 25 nafardan ayollarimizning 6 nafari haqiqatan ham muhtoj ekanligi bugun aniqlanib, bugun uy-joy bilan ta'minlangani, ularning chehralarida, yuzlaridagi quvonchni qanaqa his etganligini bugun ko'nglimizdan o'tdi. 2021 yilda sektorlar kesimida ro'yxat shakllantirilgan, haqiqatan ayniqsa alohida aytib o'tish kerakki, bugun ayollar daftari, yoshlar daftarida shakllantirish jarayonida ham uy-joyga muhtoj bo'lgan yoshlarimiz, ayollarimiz aniqlandi. Jomboy tumanida ko'p qavatli uylar qurilishi va 200 nafar fuqarolarimiz uy-joy bilan ta'minlanishi rejalashtirilmoqda. Kirib kelayotgan yangi 2021 yilni Kattaqo'rg'on tumanidagi 48 ta xonadon egalari yangi uylarda kutib oladigan bo'ldi. Tumanning Bog'ot va Mundiyon mahallalari hududlarida 2 ta 4 qavatli 48 ta xonadonli uy-joylar qurib bitkazilib, o'z egalariga topshirildi. Ushbu uy-joylarning 6 tasi uy-joyga muhtoj va nogironligi bo'lgan fuqarolarga ajratildi. Yangi yil arafasida kam ta'minlangan va ehtiyojmand oilalarga barcha sharoitlarga ega bo'lgan uy-joylarni topshirilayotgani xalqimizga xos bo'lgan mehr-oqibat, saxovat, peshalik kabi ezgu qadriyatlarning amaliy ifodasi deyish mumkin.